Bu yılki qış ogohlantirmasdan kelgani sizga ham sezildimi? Birdaniga sovuq tushdi va hamma shoshib qoldi. Hokimliklar har yili kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rishganini aytishadi, lekin negadir muammo paydo bo'laveradi. Bir soat bor svet, 3 soat yo'q. Uydagi isitish tizimi esa o'zidan tashqarini isita olmayotgandek tuyuladi. Uydagi chaqaloqlar allaqachon sovigandan shamollashga ham ulgurishdi. Bu muammolarni rahbarlar bilmaydi deb ko'pchilik noliydi ham. Lekin davlat rahbari uyda svet yo'qligi yoki isitish tizimlari yaxshi ishlamayotganini biladi. Buni esa kechagi tanqidiy ruhda o'tkazilgan yig'ilishdan bilib olish ham mumkin. 15-dekabr kuni prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida tadbirkorlik va sanoatni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash chora-tadbirlari yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Ushbu yig'ilishda prezident dekabr avvalida kuzatilgan anomal sovuqda kimlar aybdor ekanini, xalq kimlarni yaxshi tanib olishi kerakligini ochiq, oshkora nomma-nom aytdi. Bir hafta bo'lgan sovuqda shtabni boshlig'i, bosh vazir birinchi o'rinbosari Abdullayev, Mehriddin, Farhod Abdurahmanov, Isaqulov, Mustafayev, Normuradov, Eshmuradov, viloyat hokimlari, tuman, shahar hokimlari va sektor rahbarlari pastda ishlamaganini ko'rinib turibdi. 3-4 oy oldin qarorda qabul qilgan edimki, undaqa issiqlar, undaqa jarayon O'zbekistonda hech qachon kuzatilmagan. Albatta, buni qishda o'zini ta'sirini ko'rinadi deb aytganiga qaramasdan, bular pastga tushmaganligini hammamiz ko'rdik. Agar pastga tushib tizim qilib, qayerda qachon o'chiramiz, qayerda yondiramiz, benzinni nima qilish kerak, qanday qilish kerak degan hammasini hisobotda to'g'ri qilganda edi, bu gaplar ham bo'lmasdi. Shuningdek, davlat rahbari so'zda davom etib, bosh vazirning birinchi o'rinbosari Ochilboy Ramatov, O'zbek neft gaz aktsiyadorlik jamiyati raisi Mehriddin Abdullayev, Issiqlik elektr stansiyalari aktsiyadorlik jamiyati raisi Farhod Abdurahmonov, O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari aktsiyadorlik jamiyati raisi Dadajon Isaqulov, hududiy elektr tarmoqlari aktsiyadorlik jamiyati raisi Ulug'bek Mustafoyev, O'ztransgaz aktsiyadorlik jamiyati raisi Bigzod Normatov, hudud gaz ta'minot aktsiyadorlik jamiyati raisi Bahodir Eshmurodovga hayfsan berdi. Davlat rahbari ularning egallab turgan lavozimiga qanchalik loyiqligi bo'yicha ham o'ylab ko'rishni aytdi. Ular qishga tayyorgarlikni barbod qildi. Bu ham haqiqat. Shuning uchun bular bo'yicha ham men ham ko'p narsani o'ylashga majbur bo'laman. Bular mana shu lavozimga munosibmi, yo'qmi degan savol albatta ko'ndalang turibdi. Nimaga desangiz, agar qaror bo'lmaganda, imkoniyat bo'lmaganda, sharoit bo'lmaganda boshqa gap edi. Vaholanki ularning tizimida 115 mingdan ziyod xodimlar bor. Ramatov va boshqa nomi tilga olingan rahbarlarga 2 oy davomida favqulodda rejimda ishlashga topshiriq berildi. Yig'ilishda bugungi og'ir vaziyatda elektr va tabiiy gaz tarmoqlariga noqonuniy ulanishlar, o'g'irliklar davom etayotgani, bunga joylardagi rahbarlar befarq va sherik bo'layotganiga chidab bo'lmasligi qayta ta'kidlandi. Dekabr oyi boshidan qariyb 3 mingta, so'nggi 2 kunda esa 1,5 mingta bunday holat aniqlangan. Ular ayniqsa Farg'onada 617ta, Andijonda 325ta, Samarqandda 252ta, Namanganda 220ta, Sirdaryoda 218ta, Toshkent shahrida 269tadan ko'p. Misol uchun elektrdan 8 million kilovatt o'g'irlangan. Bu kuz-qish mavsumida 41 ming hovli uylarining 1 oylik iste'moliga teng. Shu bilan birga 11.5 million kub metr yoki 19 ming xonadonning 1 oylik iste'moliga teng tabiiy gaz noqonuniy ishlatilgani aniqlangan. O'tgan haftada Namanganda 110 tonna, Qoraqalpog'istonda 22 tonna aholiga berilish kerak bo'lgan ko'mir noqonuniy ravishda sotib yuborilgan. Prezident bu borada Davlat xavfsizlik xizmati raisi Abdusalom Azizov, bosh prokuror Nig'matilla Yo'ldoshev, Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonov, Milliy gvardiya qo'mondoni Rustam Jo'rayev, Energetika vaziri Jo'rabek Mirzaahmedovga alohida topshiriq berdi. Noqonuniy ulanishlar, o'g'riliklar bo'yicha Yo'ldoshev, Bobojonov, Azizov, Jo'rayev, Mirza Mahmudov har kuni xalqimizga kimga qanday jazo berganimizni ham aytib turishimiz kerak. Aytib turish kerak. Qonun ustuvorligini ta'minlash bo'yicha
bütün halk bilish kerak. Umuman enerji resurslarının ta'minotidagi bugungi vaziyat tarmoq ve hudud rahbarları uchun katta saboq bo'lish kerak. Saboq, saboq, yana bir marta saboq. Yig'ilishda hokimlar, sektor rahbarlari hamma kuchini safarbar qilib, sharoiti og'ir mahallalarda odamlarni rozi qilish bilan shug'ullanishi kerakligi ta'kidlandi. Umuman, energiya resurslari ta'minotidagi bugungi vaziyat tarmoq va hudud rahbarlari uchun katta saboq bo'lishi lozimligi. Energetika ta'minoti qo'l boshqaruvi orqali emas, tizim asosida ishlashi kerakligi urg'ulandi. 2 oy muddatda energiya ta'minoti tizimini o'zgartirish, yangi talabga moslashtirish bo'yicha qaror loyihasini kiritish vazifasi ham qo'yildi. AI80 markali benzin narxini tushirish uchun 1 martgacha joriy etilgan aktiv solig'idan ozod qilish imtiyozi joylarda o'yinga aylanib ketmasligi kerakligi qat'iy ko'rsatib o'tildi. Aholi uchun hamyonbob A80 markali benzin narxini tushirish uchun 1 martgacha aksiz solig'idan ozod qilish bo'yicha 2 kun avval alohida qarorni imzoladim. Lekin bu imtiyoz joylarda o'yinga aylanib ketmasligi kerak. Shuning uchun Yo'ldashev bosh prokurorimizga, Monopoliya qo'mitasi Sharaxmedov 1 kun muddatda xodimlarining hududlarga yuborib viloyat hokimlari bilan birga qonun bor, o'shani istivorligini ta'minlab aytish kerak, o'yin bo'lmas kerak. O'yin bo'lganga qonun ustuvorida joyiga qo'yish kerak. Birja savdolarida va yoqilgi quyish shoxobchalarida benzin narxini sunniy oshib ketishini oldini olish choralari doimiy ko'rib borsin. Prezident o'tkazgan yig'ilishda bosh vazirning birinchi o'rinbosari Ochilboy Ramatov boshchiligida yana 6 mas'ul rahbarga hayfsan berilishi prezident muammoni chuqur o'rgangani va vaziyatga xolis yondashayotgandan dalolat beradi. Har holda kechagi yig'ilish mamlakatdagi energetika inqiroziga va energiya resurslarining o'g'irlab ishlatilishiga faqatgina hudud gaz ta'minotining Toshkent viloyati filiali direktori sabab emasligini tasdiqlagandek. Aytganlarimni mazmuniga unchalik ham tushunmagan bo'lishingiz mumkin. Gap shundaki, o'tgan haftada 11 dekabr kuni prezident administratsiyasi rahbari Sardor Umurzoqov raisligida o'tgan yig'ilishda hudud gaz ta'minotining Toshkent viloyati filiali direktori qamoqqa olingani aytib o'tildi. Yig'ilishda bosh prokurorning ma'lum qilishicha, hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyatining Toshkent viloyati bo'yicha tarkibiy bo'linmasi bo'lgan hudud gaz Toshkent filiali direktoriga nisbatan jinoyat ishi ochilgan hamda ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan. Buni esa mamlakatning rasmiy axborot agentligi UZA va boshqa ommaviy axborot vositalari aybsizlik prezumpsiyasini mensimay qo'lga olingan shaxsning surati va ism familiyasi bilan e'lon qildi. Bu esa O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 26 moddasiga zid. Ushbu moddaga asosan jinoyat sodir etganlikda ayblanayotgan har bir shaxsning ishi sudda qonuniy tartibda oshkor ko'rib chiqilib, uning aybi aniqlanmaguncha u aybdor hisoblanmaydi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 23 moddasiga asosan gumon qilinuvchi, ayblanuvchi yoki sudlanuvchi uning jinoyat sodir etishda aybdorligi qonunda nazarda tutilgan tartibda isbotlangunga va qonuniy kuchga kirgan sud hukmi bilan aniqlangunga qadar aybsiz hisoblanadi. Bizda hozircha shular. Agar telefoningizni quvvatlashga uyingizda svet bor bo'lsa, qalampir uzoq qoling.